Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid Yildosh. Bugungi videomiz sotiladigan ikkita sigirimiz bor. Bittasi shved parol deganlarga, shved parodan o'ta ham chiroyligidan, kuchligidan, Qirg'izistondan kelgan ekan. Ola paroda deganlarga, ola paroda sifati yaxshidan. Shularni ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, dushanba sanamiz 12 fevral 2024 yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Akbarobod mahallasi. Uzoq yaqindan telefonlashganlar do'stlar, shu nomlarga telefon qilsam ham ular doim ishlaydi. 90lik 303 8821, 33lik 113 09 93. Nomlasi doim ishlaydi. Dastonlar xonadoniga ham salom. Men Daston bo'y, yaxshimisiz? Ishlay yaxshimi? Chachim yaxshimi? Nomlarda Telegram asablar bor. Ikkalasida ham. Yozsanglar ham, telefon qilsanglar ham shu nomlarga do'g'lasa ishlaydi, javob beriladi. Oma chiroylari ketdi. Olani. Bular tashqi dehqonchilikdan narsa. Dehqonchilikka o'xshagan. Anchadan beri baqilyapti. Anchadan beri 2 oydan o'tdi. 2 oy ham uyda tug'di. Eng qizig'ini aytib qo'yish kerak edi. Olani ham ishqovozlari ko'p, shvetda ham ishqovozlari ko'p. Ikkalasi ham rasa hali razmerlari, ranglari ko'pchilikka ma'qul keladigan, ko'pchilik axtargan. Qaysi birdan boshlaymiz? Shvetdan boshlaymiz. Shvetdan, shved ishqovozlari bilan shvetdan boshlaymiz. Orqasi 1.30 dan oshib o'xshayapti. Yelkasi 1.30 dan yab yaqida bo'lishi mumkin. Oma chiroyli mol ekan, ko'rinishi. Hamma yo'q joyda mana. Mana ketib to'ylari ham to'r joyda zo'r. Bolasi xonajin? Bolasi xonajin, ikkinchi tug'ishi. Yondagisi ikkinchi bolasi? Oldidagi ikkinchi bolasi aka mana. Nechi kunlik bo'ldi bolasiga? Bolasiga aka bugun 4 kunlik bo'ldi. 4 kunlik, 4 kunlik, 5 kunlik. Yo'q. 4 kunlik bo'lgan bolasi xonajinidan deganlar, ko'rsatsizlar bolasi ham qashqasi bor, shved bo'lar ekan, hozircha oqish, lekin enasi o'xshab shved bo'lib ketdi. Qirg'izistondan kelganchi mana. Qirg'izistondan kelgan aka, hamma yo'q. Maytda tumanlar o'rtasida faga o'xshagan, nimaga bo'lsa fa. Bo'g'ozligida kelganda endi bular bo'lasi. Bo'g'ozligida kelib tug'dirilgan-a? Tug'dirildi. Qulog'ida sirg'asi ham Qirg'izistondagi deb aytayapti. Hamma yo'q bor. Jonivor chiroyli ekan. Chini ham ko'rib qo'yamizmi? Chini ham ko'rib qo'yamiz, aka. Chini ko'rib qo'yaylik. Ikkinchi bolasi deyildi. Yuragi mana aka. 6 yurak. 8-inchisi chiqibdi. Endi chiqardi 8-inchisini. Yosh ekan-a? 6 yurak hisoblanadi-da. 6 kurak aka, 15 litr suv beryapti hozir. Hozir shu kunda. Hozir shu kunda, ha. Aha. 15 taga beraveram? 15 taga beraveramiz aka. Bir odamga mug'arib yuborishligini hamma yo'q joyda mol. Sizlarga o'xshab baqsa-da? Bizga o'xshab baqsa endi aka. 2 ma hala tala beradi. Aha. 1 kilo 1.5 kilo kunjara beryapti. Lekin 15 litr sudan hazlagan sut emas. Yurishtirishni oxir ko'rib qo'yamiz oxir. Oxirda yurishtirishlar hamma yo'q. Ko'ramiz, bokini ko'ramiz, bokilarni ko'rasizlar. Yurgan narx ko'rinadi. Mollar lekin yelini yelindor. Bir mahal yelini mana. Chiroyli mol ekan lekin ko'stemasi mashalloh. Yeb ichishi sonolmigidan nuqson yo'q. Bir gram aybi yo'q, xudo xohlasa. Xohlasa. Hamma yo'q joyda. Hamma yo'q joyda. Shu nomlarga qo'y chiqasizlar, doim ishlaydi. Pulini ish pul endi yaqinroq qilib, arzonroq qilib ayting. Nech pul desak bo'ladi? 21 million desak bo'ladimi, Zohid aka? Endi sizga qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi, bizga shuncha qancha bo'lsa shuncha yaxshi. Lekin arzonroq qilib aytaverasiz iloji boricha. 20 million kam bor. 20 million. 19 desachi? Ece 19 dan mı? Bu bo'lsin. 19 million kami bor. Kamini arzon qilib beriladi. Kamini arzon qilib kelish. Dastavkasichi. Dastavkasi vodiy bo'yli. Ichida? Ha? Shu narxda ichida. Shu narxda ichida 19 milliongacha kami. 19 million so'm kami bor, vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Agarda olaman deganlarga borsa arzigulik sifati bor ekan. Qayerda joyda qoladi? To'g'risi bu Atepon hamma yo'q joyda mol. O'zbekiston bo'ylab borsa arziydi. O'zimiz 2 oy Atepon, o'zimiz 2 oy bo'ldi-da. Turgan. Endi dehqonchilar ekan. Shuni 18 ham desa bo'lmaydimi? Ha? Jarim bor, jarim bor. Men tegaki so'kishamiz bo'lmaydi. Bo'ladi. Agarda O'zbekiston bo'ylab misolchi Buxoro deysizmi, Qashqadaryo deysizmi, Samarqand deysizlarmi? Kelishilsa olib borib beraveradi, jo'natib olaveradi. Arzon narxda. Kartasini tashlab berishsa, zakalatini berishsa tashlab beraveradi. Oma qayga borsa ham arzigulik sifati bor ekan molni. Ko'rinishi chiroyli. Yurishtirishlari joyida, ko'ramiz hozir yurishtirishlari. Hali o'g'iz sutida, ishonasiz do'xta aka. O'g'iz ajraganmi? O'g'izdan hali 100% ajragan. Mol chiroyli ekan, kechirmaysiz. 15 litr sog'yapmiz. Aha. 15 litrga hammaga beraveradi. Beraveradi-da. Bo'ldi. Yurishtirishini ko'ramiz, bunisini ko'rsatib bo'laylik, keyin ko'rsatamiz. Sog'ib ham beramiz. Sog'ib ham beramiz. Sog'ishlarini ko'ramiz. Xudo xolasi chiroyli. Xola parodani endi shunaqa shvetga o'xshagan chiroyligidan. Chiroyligidan. Bo'yi buniki 1.25 atrofida chiqadi. Shunaqa. Ozmoz yag'bi yag' pilus. Pilus yo'q, pilusi bor. Ozmoz bo'lishi ham mumkin, balki. Bo'lishi mumkin. Taxminan endi tutalari buniki ham chiroyli ekan. Bolasi xonajin buni ham. Bolasi xonajin buni. Nechinchi bolasi bu? Buni ham aka mana chini ochib. Chini ochib qo'yamiz. Oma shoqlari kelgan ekan, chiroyli ekan. Mana va chini ko'rib qo'yaychi. Buni ham kuragi. Aka. 6 kurak. 8 kurak. 8 kurak ekan. 3-chi bolasi. 3-chi bolasi 8 kurak ekan.
8 kura yonda bolasi uchun sizga necha kunlik bo'ldi bolasi? Uni bolasi aka 6 kunlik bo'ldi. 6 kunlik. Og'iz ajrabdi. Uzunligini qarang. Og'iz ajrabdi-da bu? Og'izidan ajraldi aka. Nohalasa. Ammo suti ham ko'pchilikli buni ham. 12 litrga beraman. Voki yaxshi. 12 litrga olaversin. 12 ta sut, tutalari ham chiroyliroq. Ro'zor bor bu. Suti ko'p, rangi chiroyligidan deganlar ekan, ko'rsatlar rangi chiroyligidan. Tutalari ham chiroyli. Sog'ib ichaman degan odamga xudo xolasin. Zo'r ekan bu ham. Bunisini puli necha pul? Buni 17 million kam bor. 17 million. Xo'sh. 17 million kam bor. 15 ham desa bo'lam? Yo'q, 15 ham. Ana unda aytganimga xo'p deganingiz. Endi uni aytganman. Bular shunga qarasan efendi. 16 yarim million. 16 deylik. Bo'ldi. 16 deysiz bilib turibman. 16 million ham kam bor. 16 millionga 19 million ham kam. Kam bor. Kamni arzon qilib beriladi-a? Xudo xolasa kelishtirib beramiz. Mollar chiroyli ekanligi, shuni mullarga loqoch qo'ysin. Mana shu rasmdagi oladan rangi. Ha, aka rasmga moslab terdik o'zi. Ha, ikkalasi ham o'xshaydi haqiqatda. Buni sinov bo'lsa ekan, lekin olasi olada qish chiroyli lekin. Ko'rinishlari zo'r. Endi yurishdan ko'ramizmi? Bo'ldi, aka, mana shu oladan boshlaymiz. Ikkalasi ham dastakalari bor, vodiy bo'ylab. Agar juplab olaman desa-chi? Juplab olaman desa, aka, Toshkentgacha qilib beraveraman. Shu narxlar ichida? Ichida Toshkentgacha qilib beraveraman. Bir qor ko'rib kelaylik, bir qor ko'rmadik. Ha, pervalda qor bordir. Xohlasa yurishtirishlarini ko'ramiz. Yurishtirishlar, qor ko'rib sotib ham keldilar, tashlab keldilar. Xo'sh, yurishtirishlarni ko'rib olamiz. Yurishtirishlar, ammo mol chiroyli. Hamma yo'q bu sigir. Mol tekisligi ham tekis. Bolasi ham chiroyli sigir bo'ladi, xolasa. Kirib, ey, to'rtovring aka. Qaytarsizdan bo'ladi, yerda olib tur. Telefonga tushib qolmasin. Kirib, yasini ham ko'rib qo'yinglar shetiga. Ham boklarini ham oling, xudo xolasa bu atepani mollar endi sutga kiryapti. Mol yilini zo'r ekan. Ha, 12 litr mashmon 12 litrdan oshiroq sut beryapti, 12 litrga beradi. Beriladi. Lekin o'ziga qaraganda suti zo'r ekan, to'g'risi. Oz yeb suti ko'p beradi yonidan axtaryapti yo'llar ko'p bo'ladi o'ta ham. Rangi ham chiroyli, suti ko'p bersin, o'zi xunuk bo'lsin, u ko'pchilikka yoqmasligi mumkin. Lekin buni rangi ham chiroyli ekan, ham suti ham ko'p, ko'stemasi mashalloh. Yulasi beshikasi etib borsin. To'g'risi. Odam baraka topib rahmat aytsa bo'ldi. Endi olani ham ishqozi bo'ladi, shvetni ham ishqozi bo'ladi. Lekin buni shvet ishqozlariga chiroyliligi uchun yoqursa kerak. Yaxshi mol ekan. Kash qaytarib deb yurganda ham, kash qaytarib turganda ham. Endi nagina yurishtirishga yopamiz. Sog' beraman. Bu ham kash qaytaryapti jonavor. Buni endi bokini yaxshilab ko'rsatinglar, buni bokki 15 ta sut bo'lgandan keyin yaxshigina bo'lsa kerak. Tortaveraylik. Ana beg'am aka, endi Qirg'iziston mollari beg'am bo'ladi. Qirg'iziston mollaricha beg'amroq bo'ladi. Endi adillarda yuraverib, tog'larda yuraverib. Ha, bolasini topdingmi? Zerikkan yurib. Ha, ana. Ana, aka ko'rib ko'raveraman. Hamma. Muhallasi yurishtirishlari yaxshi. Qaytaravering orqaga. Mana asosan ko'rib qo'yinglar, ana qilib. Uzoqda mashib turaman. Ketaveradi xolayincha mana. Mana boki yaxshi. Boshqa qaray, mana aka, mana bu qaray. Bu aka zo'r ekan. Chiroyli ham oq ekan. Hamma yo'q bu yer. Yurishtirishlari joyida, ko'rinishlari joyida. Xohlasa telefon qilasizlar, endi sog'ib beramiz. Mana sog'ishni boshlaymiz. Shu shvetdan endi idirib, sog'ishlarini ko'rsatamiz. Kash qaytarib turibdi jonavor. Xohlasa ham chiroyli, yanasi ham chiroyli. Xohlasa zo'xta ketib, nuqson yo'q. Nuqson yo'q, ha? Ayol kishi, erkak kishi bemalum. Odam tanlamaydi. Odam tanlamaydi. Ikkalasi ham bo'sh, odam tanlamaydi aka. Xullas, solishlari, yoshliklari. Buni ham endi. Sog'ib beramiz endi, solishlarni ko'rsatamiz. Tutalaringgacha ko'rsatib turing. Ammo to'rtta jadalligi, uzunligi zo'r ekan. Ko'rinishi yaxshi ekan jonavar. Ammo bu beg'am mol ekan nihoyatda. Tepish nimaligini bilmasa kerak. Vabshe mobil. O'g'izda desa buni? O'g'izda, mana ko'rasizmi? Aha, Napoleon. Birinchi yilini. Mana ikkinchisi. Ikkinchisi. Mana ikkinchisi. Ikkinchisi. Mana deb ishlayman. Aha, shunday qiling. Mana uchinchisi. To'rtinchisi. To'rtinchisi. Bir xil ekan-a? Bir xil. Ko'ralayanda bir xil deb tushadi. Xolos, Napoleonlar ko'rinishlari. Xolos. Zo'ran ko'rinishlari. Endi sigirlar sutlarini hammasini sog'amiz. Hammasini sog'ib beramiz. Hammasini sog'ib beramiz. Ozgina o'rtada uzib turamiz. Sog' bo'ling deilganda, ko'rsatamiz, ozgina qolganda. Ikkalasini ham shunday qilib sog'ishlarini ko'ramiz. Uzib turamiz endi ozgina. Jonavor yuvoshligi qo'ydaqa yuvosh ekan jonavor. O'ta ham yuvosh ekan, ko'rinishiga gap yo'q.
Doğalasa bana sağ olduk şivetti. Değerli tolup da. Tolup. Yani boru en buladı. Tolup da sigin buladı değil mi? Sağda çıkıyor da. Onun canı var. Bu da yavaş gelin. Toldurdu bana bir mahal gitti. Ona iki tali pakırım? Ona iki tali pakırım. Doğalasa bana bulduk, ilim kıldık. Bunu bulduk. Yani şivetti sağlışlarını gördük. Sağlışları, napolları, bolası yani çoğalık göstermesin. Polasını hem stakan tüyarlığını gösterip, üstüne yapma. Şuralım olayken, tüm şuraya hem kızılayken deyken. Şimdi Nâmet, olup parodanı, sağlıklarını göstermez. Bunu hem doğrusu sabiramız. Şu numarla geldi, kaç klasla doğrusu daim işliydi. 90'lik, 303, 88, 21, 33'lik, 113, 09, 93. Telegram, WhatsApp'la bor, yoslayınam, telefon kısayınam, doğrusu cevap verildi. Doğrusu bana bunu yiyem. İdirip sağlıklarını göstermez. İdirip olelik. Doğrusu ola parodan yiyem sağlıklı boşladık. Karşı kaytarıya türüptü. Napolyon görüp beyimizi. Birincisi bu. İkincisi. Aha körünü yaptı. Yani yanı yıbarmaya koyayım yine. Hayır, yapayım yok şey telefonla. Üçüncüsü. Törüncüsü ha? Doğalası bir kıllık yakışık yine. Törüncüsü hem törüncüsü de bir kıldırken o doğalası. Yerlilerin vakti yumuşak. Yani sağlışlarının kötüsü yuvaşlığı kavuş kaytarıp durgenlerine özü bilinirdi. Doğrusu. Mallar kavuş kaytarken mal yuvaş hesaplanırdı. Doğalası yuvaş. Napolları hemen sekin açılıyordu. Bunu hemen azıcık azıcık sağlıklarını gözetsek başı da ahırı da yine sabol edilgeni göstermez. Eyvallah ha. Üç et bırakmış şimdi azıcık. Doğalası Allah sigirimizi yiyen bulduk. Hemen sağ bulduk ha. O yan yakışı yine verip boyduk ha. Bu yan bir yani bu arada bollar yiyen bu yan doğalası. Pakar doldur değil mi? Mükemmel yakışık yine olanı bu. Yanmayan koyduk. İki oyan bana yanmayan. Bir pakadan süt verin. Kirasının sütlerini gördüm. Süt. Bunun şivetki bu ise. Nereki ağzaki olanı ki. Sağolgen sütlerini gösterdik. Doğalası sağlışları. Yakışık yiyen. Napolları yiyen küçülüldeki zor. Doğalası. Dalla orası la. Yedi cüple bollaman desilerinden. Doğuna yollaman desilerinden. Kirasının sütlerini yiyen. Köpekken. Bollar yiyen. Doğalası sütü köp mollardı. Hunacın bu yani yakışık. Yoshlari ham yoshni xohlasa arzon qilib beriladi. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlistga qilib qo'ysalar yoki nomlarni aytib olsalar axtarganlarga yordam bo'ladi. Aka-uka qandashlarga xohlasa tavsiya qilsalar yoqadigan darajada sifatli sigirlar ekan. Doim telefon qilsanglar, Telegram, WhatsApp da yozsalar ham xohlasa shu nomlarga javob beriladi. Telefon qilaverasizlar. Menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kam ko'rsin telefon so'rasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalarning shog'ollangan Alloh baraka bersin. Rahmat, sog' bo'linglar. Ama siz yandasın ha? Sağ olun. Oh, sağ olun.